shaxsiy rivojlanish bo'yicha Mark Manson ismli amerikalik inson bor. U dunyo bo'yicha ommalashgan beparvolikning nozik san'ati deb nomlangan kitobning muallifi. Mark 30 yoshni qarshi olganida u ijtimoiy tarmoqlardagi o'z obunachilaridan o'zlarining hayotiy tajribalarini bo'lishishni so'radi. Va o'zingizdan yosh bo'lgan avlodga qanday maslahat berar edingiz deb murojaat yozib qoldirdi. Obunachilar o'z fikrlarini, tavsiyalarini yoza boshladilar. Ko'pchilik deyarli bir xil maslahat, tavsiyalar yozishar edi. Hozir sizlarga ana o'sha eng ommabop ko'pchilik yozgan maslahatlarni bo'lishaman. Kelajak uchun albatta pul yig'ishni yo'lga qo'ying. Bunday maslahatni asosan yoshi 50 dan oshgan insonlar yozib qoldirishdi. Oylik maoshingizdan albatta 10%ini jamg'arib borishni o'rganing. Markning obunachilari bu borada o'zlarining hayotiy misollarini keltirar ekanlar, qiynalgan kunlarda pul topolmay afsuslanganligini bildirishdi. Bema'ni va maqsadsiz sotib olishlardan cheklaning. Maqsadli va asosiylarini xarid qiling. Shunda qarigan chog'ingizda oylikka qarab qolmaysiz. Jamg'arilgan pullar sizga asqotadi. Unutmang, yoshingiz 40 dan ulg'aygan sari ish topishingiz qiyinroq bo'ladi. Pullarni esa yaxshi niyat bilan jamg'arib boring. Ikkinchi tavsiya. Sog'lig'ingiz haqida imkon qadar ertaroq qayg'uring. Kelayotgan maktublardagi 60% tavsiya bu sog'lik haqida edi. Doimiy sport bilan shug'ullanish kerakligini barchamiz bilamiz, lekin vaqt topolmaymiz yoki dangasalik qilamiz. Yozayotganlarning fikri asosan bir xil edi. Doim sog'lom bo'ling va sog'lom qaring. Tanangiz bilan qanday muomalada bo'lsangiz, u ham sizga berganingizni qaytaradi. Agar hozir tanangiz haqida o'ylamasangiz, kelajakda tanangiz ham siz haqingizda o'ylamaydi. Markning sahifasiga yozib qoldirgan insonlarning aksariyati bir xil kasalliklar bilan og'rishgan ekan. Qon bosimi, asabiylik, yurak qon tomir kasalliklari, qandli diabet va boshqalar. Ularning umumiy xulosasi shunday: agar menda ortga qaytib hammasini boshidan boshlash imkoni bo'lsa edi, men sog'lom va tabiiy narsalar iste'mol qilar edim va har kuni sport bilan shug'ullanishni kanda qilmasdim. Men yoshligimda bu narsalarga bahona topardim, lekin hozir qariganimda o'zimning sog'ligim uchun, tanam uchun hech narsa qilmaganimga afsuslanaman. Tezroq o'zingizga yoqadigan va zavq bilan ishlaydigan kasb toping. Barcha insonlar nimalargadir qiziqishadi, lekin boshqalarning majburiyati yoki ta'sirida o'ziga yoqmagan kasbni tanlashadi. Markning obunachilari shunday tavsiyalar yozishganda: diqqatingizni zavq bilan bajaradigan ishga qarating va o'sha sohani mukammal o'rganing. Shunda sizga omad kulib boqadi. O'tmishga qaytib qolganimda majburiy ishni emas, o'zimning sevimli sohamni tanlagan bo'lar edim, deb yozishadi Markning obunachilari. Yoshlikda o'zim yoqtirmasam-da, pul uchun tanlangan kasbimdan baribir o'zim xohlaganchalik boy bo'la olmadim. Har kuni majburan yomon ko'rgan ishimga borish azob edi. Bu bilan umrimning eng oltin yillarini faqat ish, pul topish deb yo'qotdim. Agar sevgan kasbimni mukammal egallaganimda edi, u orqali hozir ancha boy bo'lgan bo'lar edim. Tavsiya yozib qoldirganlarning orasida bir maktub Markning e'tiborini tortdi. Unda shunday so'zlar yozilgan edi: odamlar nima derkin deb yashamang. Qalbingiz tubidagi iste'dodingizni toping. Dilingizga quloq soling. Ko'nglingiz nimani xohlamoqda? Barcha diqqat e'tiboringizni ana shunga qarating. So'ng esa hayotingizni yuqoridagi 3ta maslahatga asosan qurishni boshlang. Demak, kelajak uchun yaxshi niyat bilan pul jamg'arib boring. Sog'lig'ingiz haqida imkon qadar ertaroq qayg'uring. O'zingizga yoqadigan va zavq bilan ishlaydigan kasb toping. Bu 3ta tavsiya qarigan chog'ingizda sizga
yaxshigina baxt keltira olishi mumkin.